Assalomu alaykum. Web Development Online ta'lim platformasiga xush kelibsiz. Sizlar bizning onlayn kurslarimizga yozildingiz va bunga yozilib adashmadingiz deb o'ylayman. Xo'p, endi shu yerda savol tug'iladi. Darslarni qanday tartibda qilish kerak? Darslarni qanday tartibda bajarsak bizga foydasi bo'ladi, ko'proq effekt beradi degan savol tug'iladi. Va shu paytgacha o'zimni dars berish tajribamdan kelib chiqqan holda juda ko'p o'quvchilarda shunday holat kuzatiladi. Video darsni ko'radi, video darsni bir marta ko'riblar, tezda amaliyot qilishni xohlaydi va amaliyotga kirishadi. Va buni bir qancha amallaydi ham boshida. Lekin keyinchalik shu o'rgangan kodlari keyinchalik esidan chiqib qoladi. Esimdan chiqyapti, nima qilsam bo'ladi degan savollar o'zini qiynaydi va motivatsiyasi tushib ketadi. Xuddi shunday holat sizlarda davom etmasligi uchun yoki bo'lmasam xuddi shunday holat kuzatmasligi uchun ushbu videodan oxirigacha ko'rishingizni so'rab qolaman. Xo'p, bugun uning uchun 4 ta bosqichda video darsni har kuni iloji boricha har kuni bajarib borsangiz bo'ladi. Birinchi bosqichda siz nima qilishingiz kerak? Video darsni chalg'imasdan ko'ring. Ikkinchi bosqichda kodlarni daftarga yozib boring. Uchinchi bosqichda videoni ko'rish davomida amaliyotni bajaring. To'rtinchi bosqichda esa siz bilgan kodlar yordamida mashq qilib ko'ring. Xuddi shunday holatda bajarib borsangiz effekt bo'ladi. Endi har bitta bosqich haqida birma-bir to'xtalib o'tamiz. Xo'p, demak, birinchi bosqichda videoni darsda chalg'imasdan qanday ko'rish mumkin? Video darsni chalg'imasdan ko'rishingiz uchun birinchi navbatda internet, ya'ni videoni yuklab olgandan so'ng telefoningizga yoki kompyuteringizga saqlanib qilasiz hamda internetda Telegramda обязательно o'chirib qo'yishingiz talab qilinadi. Chunki sizni bezovta qilib qolishi mumkin. O'chirasiz hamda video darsni ko'rasiz. Hech narsaga chalg'imasdan. Yoningizda daftar ham ishlatmaysiz bu paytda hech narsa qilmaysiz, faqat videoni ko'rasiz. Chuqur e'tibor bilan. Chunki video dars faqat darsdan iborat, orada ozmunchaga chalg'isiz ham ma'lumotni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Demak, endi siz video darsni to'liq ko'rib chiqdingiz, chalg'imasdan. Keyingi nima qilish kerak? Video darsni to'liq ko'rib chiqib bo'lganingizdan so'ng, video darsda aytib o'tilgan kodlarni daftarga yozib boring. Chunki daftarga yozish davomida miyamiz ko'proq ishlashga harakat qiladi va siz yozib borgan kodlar tezroq esda qoladi. Keyinchalik bu kodni ko'rsangiz, bu kodning vazifasi sizda esga keladi. Shu sababdan bu juda muhim hisoblanadi. Agar hozirgacha daftar tutmagan bo'lsangiz, albatta bitta daftarda shu kod yozishni ajratib qo'ysangiz, o'zingiz uchun juda katta foydasi bo'ladi. Aynan video darslarning plyus tarafi, video dars siz bilan keyinchalik ham qoladi. Yuklab olganingizdan so'ng keyinchalik o'zingiz boshqa insonga, yaqin insoningizga o'rgatishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun albatta har bitta kodni daftarga yozib borasiz, har bitta darsni ko'rgandan so'ng. Xo'p, endi kodlarni yozib bordik. Kodlarda nima vazifasi bajarishini yozib bordik chekkaga. Misol uchun darsda HTML darsida img rasm qo'yish uchun qaysi kod yoziladi? Rasm qo'yish uchun img xuddi shunday kodni to'liq holatda yozasiz daftarga, yoniga rasm web brauzerga rasm qo'yish uchun. Yoki CSS da bo'lsangiz, orqa fonga qanday rasm beradi? Background color. Bu kod yordamida biz orqa fonga, ya'ni orqa background color, ya'ni orqa fonga rangda qo'yishimiz mumkin bo'ladi deb xuddi shunday qilib videoda nima aytilgan bo'lsa, muhim gaplarni yozib chiqing. Endi shoshilmang. Endi keyingi bosqichda amaliyot qilsangiz bo'ladi. Amaliyotni qanday qilasiz? Video darsni yana bir qator ko'rishingizga to'g'ri keladi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bu video darsni 3-marotaba ko'rishingiz bo'ladi. Xo'p, bu 3-marotaba ko'rishingizda video darsni ko'rasiz va Sublime Text siz bilan ishlatayotgan bo'lsa, Sublime Text va albatta boshqa kod yozish programmasi bo'lsa, shuni ochasiz. Har bitta yozilgan kodni video darsidagi bilan bir xilda amaliyotni bajarasiz. Agar qilgan amaliyotingiz video darsda ko'rsatilgandagi oxirida xuddi shunaqa chiqsa, demak siz hammasini bajara oldingiz. Va endi siz shu bajarganingizni Telegram guruhimizga rasm shaklida kod bilan birgalikda chiqqan amaliyotda ko'ringan natijasini guruhga tashlab borsangiz bo'ladi. Shu orqali biz bilib olamiz, sizni darslarda vaqtida o'zlashtirib boryapti yoki yo'q. Endi siz kodlarni yozdingiz, video darsdan bir xilda chiqdi amaliyotingiz. Endi siz shu yerda o'zingiz amaliyot qilsangiz bo'ladi. Ya'ni o'rgangan kodlaringizni o'zingiz ishlatib ko'rsangiz bo'ladi. Albatta bilgan kodlaringiz yordamida. Chunki hozircha yangisizlar bu sohada, xohlagan joylariga rasm, xohlagan joylariga
matnlarda ko'chirib olish imkoniyatingiz kelmashi mumkin. Albatta hammasi sekin-sekinlik bilan bo'ladi. Darslarni xuddi shunday tartibda qilib borsangiz, albatta bu sizga effekt beradi deb ayta olaman. Chunki xuddi shunday tartibda dars bajarganlar albatta tajribaga kelib chiqqan holda muvaffaqiyatga erishgan va kursni muvaffaqiyatli tugatishgan. Vaqt ajratib, mablag' ajratib shu sohani o'rganmoqchimisiz?